2015 yılı dostlar, İstanbul'a öğrendi. Nexia 2, 2015 yılı. Zafas gelse, Dankrat kürsüleri, joyde. Naktike 6,5 bin yazılırken dostlar. Naktike 6,5 bin. Başından 3 bin verip, 1 yılge. Turist dolarına ayıge gebleşse bularken. Narkın kaç yılı hapistaki? 53 milyon diyor, bu sonrası. 53, kamı var ha? Kamı var. Varayın ki çıkış mümkün mü? Wikipedia var. Barçak, assalamu aleyküm. Kanalım yokuş kepsizler. Sizler bile ben doğum gidiyor ki kanışır. Bugün 3. oktyabr haftanın yakşamba günü. Karşı maşina bozordu hemen. Karşı maşina bozordu. Narkları bile sizlerle tanıştır utam aziz dostlar. Videomuz doğum gidiyor ki bir neçe kısımlardan ibaret buladı. Birinci kısımda Nexia 1 ve Nexia 2 avtomobilleri çıkadı. Kalgan kısımlarda Gentra, Cobalt, Lacetti, Malibu avtomobilleri hem çıkadı aziz dostlar. Videolarını o'tkazmasdan oxirigacha ko'ringlar. Agar kanalda yangi bo'lib tomosha qilayotgan bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'ying do'stlar. Biz videoni boshladik. Do'stlar, mana qarshi mashina bozoridan Nexia'lar qatoridan boshlaymiz. Oq rangda Nexia 2 avtomobili 2016-yil, yili 2016. Tumanli faralari bor. Hop. 1.6 dons motorda gidravlika konditsioner bor. Gaz qo'yilmagan ekan-a? Gazi yo'q. Motor qismlari. Balolan holati yaxshi turibdi do'stlar, holati yaxshi. Holati yaxshi. Orqadan ko'rinishi do'stlar mashinaning. Yani. 29 ming probek bo'lgan ekan. Probek 29 ming bo'lgan. Ne tarifda? Salon da orqa tomonlarga do'stlar. Hop. Yo'l bo'lmasa kerak uni. Zafas kasadan krat kursilari joyida. Zanglagan joylari yo'q mana ko'rib turibsizlar. Kraska bormi yo'qmi aka bunda? Kraskasi yo'q, toza. Narxini qancha deyapsiz? 80. 80 kami bor. Variantgacha ekipga barter. Yo'q. Faqat naqdga. Bozor savdo qildimmi, qilmadimmi aka? Hali. Hali savdo qilishmadi. Telefon nomeringiz? 98. 98lik. 38. 02 50 2. Do'stlar, mana bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 80 million kami bor. 2010-yil do'stlar. Stanlov rangda Nexia 2 2010 yili. Kelari bor. Qopimmi? 1.6 motorda konditsioner bor, gidravlika. Metan bor ekan, mana motor qismlari. Motor qismlari. Balolan holati yaxshi turibdi, holati yaxshi do'stlar. Stikler podyomnik, elektronika chexol poliklar bo'lgan. Bu tarpeda. Buni 58 so'rayman bagajon. Motor xadovoy hakimlarni balon orqa laboyi tonirovka bo'lgan. Barda cho'tlar bor. Probega qancha bo'lganda aka buni? 300 qancha o'zini probega aka 3 kunlikdan o'tdi. 3 kunlikdan o'tgan o'zini halol yurgani. U qaytarib kelganmi yo'q? Qaytarilmagan. Mana do'stlar. Zapaskadan kuch. Probek qaytarilmagan, qaytarilmagan, qaytarilganda kamida 100 ming bo'lib turardi o'lim deganda. Narx qancha edi aka buni? 58 ming deymiz. Kami bor-a? Kami bor, kechiring. Variantgacha Wikipedia bordi. Boshqa kami bilan qancha puli bor odam telefon qilsin aka? 40% 50% ha? Telefon nomeringiz? 97lik 200 02 54. Do'stlar, bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 40% 50% pulini to'lab variantga ham olsa bo'ladi. 2014-yil do'stlar, mana oq rangda Nexia 2 2014 yili. Bankasi yo'q ekan. 2014 Sons motorda economizer metallari bor ekan. Gidravlika, vis konditsioner, konditsioner yo'q. Motor qismlari. Kraska toza, so'rash hojati yo'q-a kraskaga bo'lmasa. Kraska toza. Yangi balonlar qo'yilgan do'stlar. Balonlar yangi, talabalar yangi. 44 ming probek bo'lgan.
orqadan ko'rinishi mashinani do'stlar. Ko'ray, ko'ray aka. Kraskas toza deyshdi. Metani zapaskalar joyida. Qayerlarda kraska? Kraska bir tomchi bor. Простой салон, друзья. Салон, только там, друзья. Кто мне? Мы хотим дать пробегать по этой стене. Краска тоже. Нархан, хотите дать обстаги? Нархан. Kami bor, ha? Variant kam gaplashsa bo'ladimi yoki faqat naqdmi? Variant kam bo'ladi. Variant kam bo'ladi, boshidan pul berib. Telefon nomeringiz? 97lik 200 0254. 200 0254. Bahodir aka. Do'stlar, bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. Biz Sof savdo internet magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizni har bittasini Moskva Sankt-Peterburgdan ofislarimizga olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shahar, boshqa davlatdagi pochtalaringiz именно shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har birta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da, pochtangiz 1 kunda keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilib olishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Video ostida nomerlarimiz qoldiramiz. Operatorlarimiz javob berishadi. 2014-yil bo'lsa, oq rangda Nexia 2 bu variantga chiqadi do'stlar. Variantga boshidan qancha berish kerakligini aytib o'tamiz. Tumaygalari bor. 2014-yil konditsioner bor, gidravlika, 1.6 motorda. Metallari bor uning motor qismlari. Balonlar holati o'rtacha holatda turibdi do'stlar, holati o'rtacha. Mashina orqadan ko'rinishi yetdi. Xos qo'yamiz dedi. Hop. Oyna ko'tar surgichlar. Elektronika. Tarkibi. Salonda orqa tomonlari do'stlar. Orqa laboy tonirovka bo'lgan, bardochoklari bor. Hop. Pravek 95 ming bo'lgan, 2014 ekan. Akadan. Naqdga 6,5 ming yozilgan do'stlar, naqdga 6,5 ming, boshidan 3 ming berib 1 yilga 400 dollardan oyiga gaplashsa bo'lar ekan. Yoki boshidan 4000 berib 300 dollardan 1 yilga gaplashsa bo'lar ekan. Yoki boshqa variantlarni ham ko'ramiz deb yozilgan ekan do'stlar. Telefon nomerlari 97lik 311 44 00. Mana do'stlar. Kraska bormi yo'qmi aka? Orqa eshikda. Orqa eshikda bu almashmagan, ha? Yo'q, almashmagan. Variant kishi yozilganda gaplashsa bo'ladi. Boshqa yo'llarni ham gaplashamiz degan ekansiz. Kvartira ham qilsa bo'ladimi? Yo'q. Kvartirga yo'q, ha, lekin. Do'stlar, mana bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin yozilgan nomerga. Shunday. O'sha yozilgan nomerga. 2004-yil do'stlar, standart rangda Nexia 1 2004. Nexia 1 so'ragi obunachilar uchun. Yo'lda kraskasi bormi deyman, bu yerda o'zi qirilgan ekan. 2004 son stramblor motorda metani bor. Gidravlika, dekorakmetr, bes konditsioner, konditsioner yo'q. Balonlar holati o'rtacha holatda, holati o'rtacha. Bu joylardan ham qirilgan anaqa joylar bor ekan. Kraska qilinmagan shekilli, o'sha kraska qilish kerak ekan, lekin zanglagan joylari bor hozirroq. Hop, tixol poliklar bo'lgan. 297 ming pravek ko'rsatibdi.
Tarpeda. Salonda orqa tomonlari bizlar. Orqalar bo'yidan yiroqqa qilib qo'yilgan. Ana gullagan joylar bor ekan hozirroq aka. Qilinmaganmi kraska? Kraska qilinmaganmi? Pas qiling mana. Ya kirilarga. Pastga endi ozgina titib ko'ramiz aka, so'rashadi, tayinni ko'rsatinglar deb. Hop. Trabek o'zgarmagan. 297 ming bo'lgan. Narxini qancha deyapsiz aka buni? 47 kami bor. Kami. Variant qachi? Vikip ya barter. Yo'q. Faqat naqdga chiqadi. Bozor savdo qildimi, qilmadimi aka? Yo'q. Savdo qilishmadi. Qayerda mashinasi? Mana Qarshi tuman, Saroy qishloq. Saroydiki, Qarshi tuman, Saroydiki. Do'stlar, bemalol mana telefon qilib, savdolashib olishingiz mumkin. Telefon nomeringiz nechi? Aytmang, so'rayman. 90. 90lik. 722. 1188. 1188 mana shu nomerga do'stlar telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin, Saroydiki. 2015 yil do'stlar, mana Stanley rangda Nexia 2, 2015 yili. Tonkalari bor. Dalolning holati yaxshi turibdi do'stlar, holati yaxshi. Orqadan ko'rinishi. Chexol poliklar bo'lgan. Bardachoklari bor. Salon orqa tomonlari orqa laboy tonirovka bo'lgan ekan, mana tarpeda. Probega qancha dedingiz aka buni? Ha? Probega? 112 ming probeg bo'lgan ekan. 112 ming bo'lgan. Hop. Metani. Ozgina endi qilamiz, olamiz. Zapaskalar turibdi joyida. Bir olti motorda metani bor, gidravlika, konditsioner, Atlanta akkumulyator. 2015 oxiri chiqqanmi bu? 2015 oxirida chiqqan, ha? 2016 yo'q bilgan ekan. Kraska bormi, yo'qmi aka endi? Kraska bor. Strashniy joy yo'q? Yo'q. Strashniy yo'q. Narxini qancha deyapsiz? 15500. Kami bor? Aga. Variant ham bormi, yo'qmi aka? Faqat naqd. 65 bilan do'stlar, faqat naqd. Telefon nomer aytib qo'yasizmi aka? Telefon nomer 33 33li 731 44 744 44 do'stlar, bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 2009 yil do'stlar, mana oq rangda Nexia 2 2009 yili. Har oy bir marta, ikki marta tomonkalari bor. 2009 yil konditsioner, Delcor akkumulyator, gidravlika 1.8 Lacetti karobka qo'yilgan. Karobka 1.8 Lacetti qo'yilgan, Lacetti qo'yilgan ekan, metani bor. Nima motor qismlari? Balovlan holati yaxshi turibdi, holati yaxshi. Kraska bormi, yo'qmi aka bunda? Yo'q. Mayda chuyda, unaqa detallar almashmagan, strashniy joylari yo'q, ha? Udari yo'q. 80 talik gaz midan qo'yilgan. Orqadan ko'rinishi. 80 talik midan bor ekan. Zapaskasi joyida. Probega qancha bo'ldi aka?
170 ming bo'ldi. Chexol poliklar bo'lgan. Atasida 170 ming bo'lgan ekan probegi. Orqa salonda orqa tomonlari. Bardachoklar bor. Narxini qancha deyapsiz aka buni? 55 ta. Kami bor. Varanka chi ekipga barter. Faqat narxga chiqadi. Bozor savdo qildim, qilmadim. Hali savdo qilishmadi. Telefon nomeringiz 94lik 529 87 91. Qayerda mashinasiz aka bu? Dehqonobodda mashinasiz. Do'stlar, men telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 2009-yil do'stlar, stavno rangda Nexia 2 2009-yil. Tumanlari bor. 2009-yil konditsioner bor, sons motorda, ekonomayzer, gidravlika, propani bor ekan do'stlar, propan bor. Motor qismlari. Balolan holati yaxshi turibdi, holati yaxshi. Do'stlar. Mashinaning orqadan ko'rinishi. Tabletga propan qo'yilgan. Tabletga qo'yilgan. Ozgina zanglagan joylari bor. Aka kraska bormi yo'qmi? Kraska yo'q, beka chaqa chuqasi bor, toza mashina. Strashni joyi yo'q-a unaqa. Yo'q. Chexol poliklar bo'lgan. Probega qancha bo'ldi? 2 kurak yurgan. 2 kurak bo'lgan. Tarpet. Narxini qancha deyapsiz aka? 53 million deyapti savdosi. 53 kami bor, a? Kami bor. Variantga chiqish mumkinmi? Vikipga barter. Endi gaplashamiz, luks konditsioner mashinani. Luks konditsionerlar. Gaplashib ko'rasiz variantga. Bor, yuring ko'ramiz. Telefon nomeringiz 97lik 293 7141 7141. Do'stlar, bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin.